To'ylarga har kim har xil anaqada boradi, bilasizlarmi? Misol, kimdir majburiyatdan boradi, kimdir o'yinga tushgani boradi. Menga o'xshagan odam yemoq ichmoqqa boradi. Mana shu tiqib kelsam bo'ldi, men qornimni to'ygizib. Endi shunaqa narsa bor ekan, yosh katta opalarda bir kelin ko'rgani kelishar ekan. Tayyor podium ekanda, u yerga qizlar yuradi-yu, shulardan kelin istab kelishar ekan. Qizlar qo'rqib ham qolibdi ba'zilar to'yga borishga. Xuddi shunaqa qiziq voqea bo'ldi. Haligi joyda turibman, haligi to'yda markaziy banki bo'ladigan joy bor-u, bitta baquvvat, ovozi ham baland holda o'tiradigan joy. Hali kelgan sevatga qarab, ichidagi narsasiga qarab narsa solib beriladigan joy bor-u, bilasizlar? Endi yeydigan narsalar hammasi shu yerdaligi uchun shu yaqinroq joyda turibman, bitta opa oldimda turibdi. Bitta qiz shunday o'tuvdi. "Rosa kelin qiladigan qiz bo'lib qolibdi", dedi. Qarang, bo'ylari yetib, bir surishtirib, akangizga anaqa qilsak bo'lar ekan, dedi. "Opa", dedim, "siz bu to'yni egalariga kim bo'lasiz?" dedim. Desam keyin, "Voy, biz ham qarindoshimiz, просто так kelib olganimiz yo'q", deydi. Kallani kelib olaverganga o'xshayapti-da, ash qizni to'y bo'lyapti bugun, opa, jicha adashdi.